Qo'ylikni olib chiqarib beraman. Nima mashinaga bamchi qo'y? Nima mashinaga qo'yilyapti bu? Sonetga qo'yaman. Kia Sonetga. Universalmi? Ha, uni. Bu yoqda bittasi чехол qidiryapti, bu yoqda bittasi чехол sotyapti. Nima mashinaga чехол qidiryapsan san? Menga qara, menga qara. Spark. Sparki topib berdim aka. Ya, topolmayapti bular aka. Nima bunaqa qilyapsan? Hammadan bersam o'zlari yoqtirmayapti-da, fontan gullikni. Rumik qo'yaman deyaptilar. Hamma yoq fontan bo'lib ketdi aka hozir. Yoqmayapti sizga ham o'shancha fontan bo'lganchini. Aka. Topib bersang, topib ber. Voy, endi issiq kunda fontan qo'yilgani yaxshi-da, ani suvga o'xshab otilib turadi. O'sha chiroyli chiqmaydi. Zarba. Xullas, nima mashinalarga чехол bor bu yerda? Ayt. Любой mashinaga Ayt, bitta bitta ayt. Spark, Cobalt hammasiga bor mana shu. Yo'q, to'xta, O'zbekistondagi to'xta, to'xta. Bitta bitta ayt hammasiga. Nima mashinalarga bor? Spark, Cobalt, Nexia 2, jamiki mana shu O'zbekistonda hamma Sanga mashinaga bor. gapiryapman. Boshqatdan ayt. Nexiaga bormi? Bor. Matizga bormi? Bor. Gentraga bormi? Bor. Malibugachi? Unga ham bor. Xullas, Xitoy mashinalariga. Siz Voy, nima? bor, bularga ham. Doylan mashinasi gapiryapsiz aka. Damazni gapiring bunda. Damazga bormi? Mana yurak urishyapti. Nexia 3ga bormi? Voy, Damazga yengani BYD fasollarni jinnilarni olib kelib qo'ying. 24 ga yetdi. Bo'ldi. Xullas, akalar, sizlar ham mana shu do'konga kelib, bemalol o'zingizlarga yoqqan чехол larni olib ketsanglar bo'ladi. Bu yerda полик lar ham bor, или торпедка чехол lar ham bor. Mana rangini ko'ryapsizlar, har xillari bor. Sizlar o'zingizlarga yoqqanini terib terib olib ketsanglar bo'ladi. Или narx navosini shunaqa tanlashinglarki, u osmondan ham topa olmas bunaqa narx navo, to'g'rimi? Yo, osmonda tugul, 12 ta viloyatda ham yo'q bunaqa narx.